Bizning yo'limiz islomga da'vat qilish. Odamlarga haq nima ekanligini bildirish. Odamlar qabul qilib, o'zlariga tatbiq qilib, oilalariga tatbiq qilib, birodarlarga tatbiq qilib, jannat tomoniga yo'lga chiqsinlar. Bo'lmasam qabul qilmasdan jahannamga o'tin bo'lishlikka tayyorgarlik ko'rarsin. Qo'limizda hozir shundan boshqa huquqimiz bizning yo'q, birodarlar hozir. Biz odamlarni islomga da'vat qilamiz. Xohlasa ham, xohlashmasa ham. Chunki biz ularni yaxshi ko'ramiz. Biz uni yaxshiligini bildik o'zimizda va oilamizda ko'rdik shu narsani. Ko'rganimizdan keyin ularga ham shu narsani ilinamiz. Xohlasin odamlar bizni maqtasin, xohlasin bizga ozor bersin. Biz Allohning yo'liga chaqiruvchi kishilarmiz. Va bu narsadan Allohning yo'lini qabul qilsalar, Allohga hamd aytamiz. Alhamdulillah, ular Allohning yo'lini qabul qildi. Qabul qilishdan ozor bersa, biz sabr qilamiz. Biz odamlarning musulmon bo'lishligini xohlaymiz. Sarih bo'lmoqligimiz kerak. Hamma odamlarning musulmon bo'lishini xohlaymiz. Odamlarning pokiza bo'lib, jismlari va ruhlari ozoda bo'lishligini xohlaymiz. Buni qabul qilishmasalar, biz hujjatni barpo qilgan bo'lamiz. Allohning yo'lini biz aytdik sizlarga deymiz. Ertaga ular bizga faryod chekayotgan vaqtida sizlar bu yo'lni bizga aytmagansizlar deya olmay qolishadi. Biz agarki o'zimizni dadalarimiz qabul qilmasa ham, ertaga biz bilan dadalarimiz o'rtasida mehr ko'tariladi, birodarlar. Qiyomat kuni ularni biz qalbimiz achinmaydi jahannamda kuyayotgan bo'lsa. Farzandlarimiz jahannamda kuysa Alloh saqlasin achinmaydi. Bizi qalbimizni Alloh taolo doim xushnud qilib qo'yadi. Biz mashriqda yashasak, mag'ribdagi bir musulmon bilan jannatga kirsak, uni ko'rib quvonadigan tabiatni bizga Alloh taolo beradi. Shuning uchun bizga tuhmatlar qilayotganlar ham bilib qo'yishsinki, biz ochiqmiz, islomga odamlarni chaqiramiz, ularning musulmon bo'lishligini orzu qilamiz. Chunki biz ularni islomga chaqirishdan g'arazimiz yo'q. Biz odam ko'paytirish, o'zimizga ergashib odamlarni o'zimizga ummat qilmoqchi emasmiz biz. Biz ularni yaxshi ko'ramiz. Ularning jahannamga o'tin bo'lishlariga qalbimiz achinadi. Shuning uchun biz da'vat qilamiz. Ulardan masalan biror narsa biz umid qilmaymiz. Ulardan mukofot umid qilmaymiz. Payg'ambarlar ummatlarga aytgan so'zda aytamiz: "Qul la as'alukum alayhi ajra." Sizlardan xizmat haqqi yo to'rida o'tkazishinglarni, yoki bir sizlardan mol davlat bizga to'plab berishinglarni orzu qilmaymiz sizlardan. Mol davlatinglar o'zingizlarga nasib bo'lsin. Agar bizda bo'lsa, ortiqcha bo'lsa, bizni mol davlatimizni olinglar deymiz ularga. Shularni tarbiya qilamiz. Qodir bo'lsa yordam beramiz. Qodir bo'lmasak uzr aytamiz. Men bunga qodir emasman sizga yordam berishga deymiz. Biz boshqa narsa yo'q. Bizni agarchi mayda qilib, pora qilib jasadimizni maydalab olsa ham, biz baribir ularni shuncha azob bersa ham yaxshi ko'ramiz. Chunki jahannamga o'tin bo'lib ketayotganligiga chidolmaymiz deymiz ana. Faqat meni sizni yo'lga chaqirishligimdan maqsadim sizga achinishlik deymiz. Bizni masxara qilib, nahotki sen jannatga kirib, men jahannamga kiraman desa, siz buni masxara qilyapsiz. In tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxarun. Agar bizni bugun masxara qilsangiz, ertaga bizga masxara navbati kelib qoladi. Deymiz unga. Biz gapimizni bekitmasligimiz kerak. Har bir odamga agar sizni mehribonligimni bilganingizda, sizni dadingiz, meni mehribonligimcha mehribonlikni sizga qilgan yo'q edi deymiz ana. Qo'shnilarimizga ham shuni yetkazamiz. Agar bizni xohlasin ular so'kishsin, xohlasin urishsin. Mana shunday o'zimizni siljimas e'tiqodimizni shun bilan sobit bo'lib ketmoqligimiz kerak. Shuning uchun Alloh taolo bizga tarixni bizga bayon qildi. Ashabul Uhdudni bizga bayon qildi. Lahcha cho'g'ga musulmon bo'lganligi uchun tashlaydigan zolimlar tarixda o'tgan birodarlar. Bu narsa qiyomatgacha takrorlanishligi mumkin, lekin iymon kishilari baribir lahcha cho'g'ga tashlanayotgan vaqtda ham iymonlarda sodiq bo'lib qolmoqlari kerak. Chunki ular yaqin kunda eni osmon bilan koinoti yercha bo'lgan jannatga kirishadilar. Shunga tayyorgarlik ko'rishadilar. Shuning uchun bu yo'llarida sodiq bo'lmoqlari kerak. Hayotda odamlar mukofotni olishlik uchun, o'zining oyligini olishlik uchun o'zining xalqiga qaratib o'qizyapti yer yuzida birodarlar. O'zining ajdodlariga o'qizyapti. Shunday ular nima uchun bir oyda chirib, yaqin kunda qurtlarga yem bo'ladigan jasadining tarbiya qilishlik uchun. Ana bunday bo'lganlikka biz Allohga hamdlar aytmoqligimiz kerak. Agar shunday holatda bo'lib qolganimizda biz ham jahannamga o'tin bo'lish yo'liga tushib qolgan bo'lardik.
Shuning uchun iymonli kishilar baribir o'zlarining iymonlarida sodiq qolmoqlari kerak. Xolasin dunyoda yaxshi yashasın, farovon bo'lib, xolasin azob bilan yashasın. Bu iymon nihoyatda yer yuzini, tamomiy bashariyatni, koinoti yerni yaratgan zotga bizim mo'tabar bo'lishligimizga sabab bo'ladigan yagona qiymatbaho narsadir, birodarlar. Agar shu iymonda sodiq bo'lmasak, Allohning huzurida biz biror narsamiz bilan mo'tabar bo'la olmaymiz. Bo'lmasam bizning qaddi qomatimizdan chiroyli kofirlar ko'p, birodarlar. Bizning mol davlatimizga necha ming barobar bo'lgan mol davlatli kofirlar ko'p dunyoda, hozirda ham, tarixda ham ko'p bo'lgan, birodarlar. Shuning uchun iymon masalasi bu jiddiy masaladir. Biz odamlarga zo'ravonlik qilmaymiz. Odamlarni islomga chaqiramiz. Bizni xohlasin ular maqtasin, xohlasin urishsin, takror aytamiz. Xohlagan azobini berishsin. Ular bizni bopladik buni deb o'ylashmasin. Ular nihoyat darajada boplangan odamlar. Agar hozir bilishmasalar, yaqin kunda hali boshlari yostiqqa tegishlidan ilgari nima uchun men ozgina bir hayotim uchun shunday dinimni sotuvdimikin deydi. Yaqinda dinga josuslik qilib, dinga zarar yetkazayotganlar shu qurt yeydigan jasadimga, endi bugun shunday kasalga duchor oldimki, suyak bilan terim qoldi. Bu semirtirgan jasadlar ozgina vaqtda, bir oyda yo'g'ib ketdi deb, men nima uchun shu dinga josuslik qiluvdimikin deb ming afsuslar chekadi. Boshi yostiqqa tegish nasib bo'lsa. Bo'lmasam albatta tarix ham, uzun tarix ham, yaqin tarix ham shuni isbotlaydiki, din bilan kurashgan odam albatta xor bo'lgan. Uning avlodiga katta isnodlar qo'yib ketgan. Biz Allohga hamd aytishimiz kerakki, zolim bo'lib qolmasdan mazlum bo'lib qolganligimizga. Shuning uchun har bir odam o'zining harakatida hikmat bilan harakat qilmoqligi kerakki, biror bir zo'ravonlik ko'chasiga o'tmasligi kerak. O'zining islomiy axloqini tuzatmoqligi kerak. O'zining maslakida dovdiramasligi kerak. U xursandlikda ham, g'amginlikda ham bir xil bo'lmoqligi kerak. Bu narsa, birodarlar, har birimizning qalbimizdan jilmasligi kerak. Ozgina fursat, umr 80 ga bormasdan ketilyapti-ku aksar umrlar. Biz aqlimizning 15 yil, 20 yil bolalik bilan o'tib ketadi. Yana 5-6 yil yigitlik bilan o'tib ketadi. Safsatalar bilan o'tib ketadi. Endi aqlimiz kirgan ozgina bir Allohni tanigan ma'lum bir davrda o'zimizni to'g'rilashlik bilan Allohning katta mukofotiga sazovor bo'lamiz. Shuning uchun biz bu yo'lda ikkilanmasligimiz kerak. Xuddi tarixdagi haqiqiy islomda barqaror bo'lgan kishilar ikkilanmaganga o'xshagan. Alloh subhanahu va taolodan doim qadamimizni sobit qilishligini so'ramoqlik kerak. Haqiqiy jannat yo'liga chiqqan mu'minlarning sifati shunday bo'ladi. Ko'pchilik islomga qarshi bo'ladi, birodarlar. Mana mahallalarda juda ko'p odamlar qarshilik qiladi. Bular islomni bilmaydi, birodarlar. Bu qilayotgan narsalari uni jahannamga suzayotganligini bilmaydi. Alloh taolo haqiqatni bildirsin shularga. Odamlar islomni bilmasdan, o'zini ko'p hayotini barbod qilishga qaramasdan, bundan keyingi qolganini ham barbod qilishlikka urinayotgan odam juda ko'p, birodarlar. Alloh subhanahu va taolo shulardan qilib qo'ymasin. Men yana ko'p takror aytaman, biz hayotdagi go'dak bolalardan ishda gapirgan kishini esinglardan chiqarmanglar. Bittasi Iso alayhissalom, bu kishi hammamizga ma'lum, bittalari mana bir odamga tuhmat bo'lgan vaqtda u kishi tuhmatni yo'qotishlik uchun gapirgan go'dak, hammanglar bilasizlar. Uchinchisi, bir ona o'zining bolasini ko'tarib ketayotgan o'tirganda bir ajoyib qaddi qomatli inson o'tib otlar bilan dabdabali o'tgan vaqtda har qanday ota-ona ham o'zining farzandi baxt saodatli dunyosi ko'p bo'lishligini orzu qiladi. Chunki mana bu ota-ona bolam dunyodor bo'lsin, o'zi muhtoj emassin, baxt saodatli bo'lsin deydi. Ona ham u kishini ko'rib, shunday dabdabasi, qaddi qomatini ko'rib, Xudoyim meni farzandimni ham ona shunday qilgin desa, farzanddan Xudoyo shunga o'xshagan qilib qo'ymagin degan tovush chiqdi. Ona hayron bo'ldi. Birdan bir kishini ushlab, urib, azob bilan olib o'tib ketayotganini ko'rdi, kaltaylab. Shunda Xudoyo shu bolamni shunday xor qilib qo'ymagin deganda, boladan Xudoyo meni ham shunga o'xshagan qilgin dedi. Shu vaqtning payg'ambariga vahiy keldiki, mana Imom Buxoriy rivoyatlarida shu hadis sharif bor. Shunda avvalgisi mushrik edi. Dabdaba bilan o'tib ketgan. Keyingisi islom yo'lida kaltaylanib o'tib ketayotgan edi. Biz ham birodarlar, Alloh yo'lida, haq yo'lda bo'lishlikka hammamiz
Allohdan sobit qadam bo'lishligini so'ramoqligimiz. Sallallohu ta'ala ala xayri